Hozir boshlashdan oldin bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Kaizen planirovaniye haqida kim eshitgan? Kaizen planlashtirish. Kim eshitgan? Eshitmagansiz. Hozir juda ham muhim bu yoqda, chunki misol uchun tasavvur qilinglar, mana bitta bizada juda ham katta ish qilishimiz kerak. Mana katta ish. Ya'ni aytmoqchiman, bittada qaraganda qilish mumkin bo'lmagan ishda, misol uchun qila olasanmi desa, umuman iloji yo'q deb ko'rinadi. Kaizen planirovaniye degan narsa bor. Bu yerda har kuni mana mashina kichkina mana mana bu kichkina qismini har kuni qilib boriladi. Ya'ni shu darajada kichkinaki kulgili tuyuladi. Mana qo'pol qilib aytganda, misol uchun 10 mingta so'z yodlash kerak ingliz tilida. Har kuni 5 ta so'z yodlash deganda bu. Hamma ishingizni qurasiz, lekin o'sha 5 ta so'zni yodlab ketaverasiz har kuni. И sizga bu nagruzka umuman sezilmaydi, lekin vaqt kelib, misol uchun 3 yildan keyin, misol uchun zo'r ingliz tilida gaplasha oladigan bo'lasiz. Bu yerda turing. Yaxshimiz. Keling. Bu yerda maqsad nima bo'ldi? Birinchidan nagruzka bermaslik, ikkinchidan o'sha ishni boshlashdan oldin ishni oxirigacha borishini ta'minlash. Chunki ko'pincha bo'ladi bizda katta bo'lgandan keyin o'zimizcha plan qilamiz. Bugun 10 ta ish qilaman, ertaga 10 ta ish qilaman deydi. Lekin psixologiyada shunaqa narsani inobatga olishmaydi. Mana misol uchun bir kunda to-do list qildingizda, ertalab turdingizda, misol uchun mana bunaqa ish qilishim kerak, mana bunaqa ish qilishim kerak, mana bunaqa ish qilishim kerak deb 10 ta narsani sanadingiz misol uchun. Bugun spets qilishim kerak 10 ta narsaga misol uchun. 10 ta narsadan agar 10 ta narsaga spets qilsangiz, kechasi maza qilib uxlaysiz. Nimaga? Chunki odam tugatgan ishidan qoniqadi, maza qiladi. Tugatmagan ish unga stress bo'ladi har doim. O'zingizlar mana sezgan bo'lsangiz kerak. Masalan, uy vazifani oldinglar, uy vazifani 50% uspets qilsanglar, qolganiga stress bo'ladi har doim. Ishda ham, o'qishda ham hamma joyda. Endi kaizen planirovaniyada 10 ta qilmaydi-da, 3 ta qiladi misol uchun. Bir 3 tasiga har kuni uspets qilish kerak-da. Shunchalik kichkina darajadagi har kuni o'sha narsaga uspets qilinadi va har kuni o'ziga rag'bat oladi bitirgani uchun. 3 narsani bitirgani uchun o'zi maza qiladi. Protsessdan maza qiladi-da. Hozir kaizenni eslatib o'tishdan asosiy maqsad men o'zim katta aybim bo'lgan boshida tayinlamayotganda. Ya'ni katta resurslarni o'qiganmanda, mayli tushunganman, lekin takrorlash uchun har kuni vaqt ajratmagan. Ya'ni har kuni ozgina-ozginadan bo'lsa ham takrorlash kerak, masalan, zo'r tushungan bo'lishingiz mumkin, lekin takrorlamasangiz u esdan chiqib ketadi. O'shaning uchun har kuni vaqt ajratish kerak, har kuni. Orada period bo'lishi kerak emas. Mayli ajrating 20 minut, agar umuman vaqtingiz yo'q misol uchun. Ishlaysiz 3 ta joyda, mayli xohish kuchli, obязательно kuniga qanchadir vaqt ajratish shart. Obязательно. Xo'p, oldingi mavzu bo'yicha, demak, kaizen planlashtirishni o'zingizlar qiziqib ko'ring.